O'zbekiston Respublikasi Jismoniy tarbiya va sport vazirligi xabar beradi. Siz farzandingizda sog'lom va baquvvat bo'lishini xohlaysizmi? Balki respublika chempionatlari va xalqaro musobaqalarda g'olib va sovrindor bo'lishini istarsiz. Unday bo'lsa, tanlovda adashmang. Ayni kunlarda mamlakatimizning barcha viloyatlari va Qoraqalpog'iston Respublikasida Jismoniy tarbiya va sport vazirligi tasarrufidagi 15 ta ixtisoslashtirilgan Olimpiya zahralari maktab-internatlari faoliyat ko'rsatmoqda. Ta'lim maskanida sportning 34 turi bo'yicha sportsevar yoshlarga malakali murabbiylar tomonidan xalqaro talablar asosida mashg'ulotlar olib borilmoqda. O'tgan yillar mobaynida tarbiya maskanlari Osiyo va jahon chempionlarini, respublika va turli ko'rinishdagi xalqaro musobaqalar g'oliblarini kamolga yetkazdi. Bu ko'rsatkichlar hozirda ham davom etmoqda. Shu kunlarda pandemiya munosabati bilan yurtimizda kechayotgan karantin davrida ham o'quvchilar va ota-onalarga qulaylik yaratish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Jismoniy tarbiya va sport vazirining 14-iyul kuni 2020-2021 o'quv yili uchun ixtisoslashtirilgan Olimpiya zaxiralari maktab-internatida qabul jarayonlarini tashkil etish to'g'risidagi buyrug'i qabul qilindi va ushbu hujjat karantin vaqtidagi qabullarni qanday tartibda amalga oshirish kerakligini belgilab berdi. 15-iyuldan 15-avgust kuniga qadar o'tkaziladigan qabul jarayonlarida hujjat topshirish avvalgilarga qaraganda ancha soddalashtirilgan. Bu yilgi qabul vaqtida o'quvchining ota-onasi yoki uning o'rnini bosuvchi shaxslar tomonidan ixtisoslashtirilgan Olimpiya zaxiralari maktab-internati direktori nomiga ariza, tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnoma nusxasi, takroran berilgan hollarda tuman shahar fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organining tasdiqlovchi ma'lumotnomasi, tibbiy ma'lumotnomalar, umumta'lim maktabining 6 sinfini tamomlaganlik to'g'risida baholar tabeli, 3,5 ga 4,5 hajmdagi 8 rangli fotosurat, musobaqa diplomi, sport razradini tasdiqlovchi hujjatning asl nusxasi hamda sport razradini tasdiqlaganlik to'g'risidagi buyruqdan ko'chirma. Shuningdek, sport turlari bo'yicha O'zbekiston chempionati va kubogi g'olib va sovrindorlari, O'zbekiston Respublikasi sport terma jamoalari a'zoligiga hamda ularning zaxirasiga kirgan sportchilar maktab-internatga imtihonlarsiz imtiyozli ravishda qabul qilinadilar. Bundan tashqari, pandemiya davrida aholi o'rtasida ortiqcha ovoragarchiliklarning oldini olish maqsadida viloyatlarning eng chekka tumanlarida istiqomat qiluvchi 6 sinfni tamomlagan, hujjatini maktab internatiga topshirish istagini bildirayotgan o'quvchilar uchun hududlardagi jismoniy tarbiya va sport bo'limlari orqali amalga oshirish belgilab qo'yildi. Qabul o'tkazilayotgan joylar esa karantin talablari asosida jihozlangan va zarur ko'rgazmalar bilan ta'minlangan bo'lishi shart. Agar joriy yilgi tanlovda o'g'lingiz yoki qizingiz maktab internati o'quvchisiga aylansa, demak, navbatdagi chempion aynan sizning farzandingiz bo'lishi mumkin. Eslatib o'tamiz, qabul jarayonlari haftaning dushanba kunidan boshlanadi. Shanba kunigacha soat 9:00 dan 18:00 ga qadar ixtisoslashtirilgan Olimpiya zaxiralari maktab internati yoki tuman shaharlardagi jismoniy tarbiya va sport bo'limlarida olib boriladi. Kasb imtihonlari esa 20-avgustdan 30-avgust kuniga qadar bo'lib o'tadi. Qo'shimcha savollar bilan o'z hududingizdagi maktab internati mas'ul kotiblarining quyidagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Shoshiling, kelajakda sizni Olimpiya marralari kutmoqda.